tadqiqot markazi hisobotiga ko'ra 2020 yilda qishda qariyb 51 million xalqaro migrant yashagan bu har qanday boshqa davlatdan ko'proq migratsiya aqsh tarixining bir qismi o'nlab yillar davomida muhojirlar bu mamlakatga nyu yorkdagi elis oroli orqali kirib kelgan. Ularning sog'ligi tekshirilgan so'ngra 20 ta savoldan iborat anketani to'ldirishgan savollar yillar davomida o'zgarib borgan deya tushuntiradi Jerry Willis, Ellis orolining immigratsiya milliy muzeyi xodimi 20 asr oxirida Ellis oroli amerikada immigrantlarni tekshiradigan va ro'yxatga oladigan eng gavjum punkt edi 1892-1954 yillar orasida 12 milliondan ortiq odam nyu york shahri ostonasidagi aynan shu orol orqali amerikaga kirgan xususan 1907 yil eng avjum yil bo'lgan 1 million odam elisda tekshiruvdan o'tib aqshga kiritilgan u paytlarda amerikaga kirish murakkab jarayon emas edi deydi Willis. bir nechta savolga javob berish talab qilingan savollar yillar osha o'zgarib borgan anarxistlar katta xavotir uyg'otgan yevropadan kelayotganlar orasidan anarxistlarni ajratish uchun siz anarxistmi degan savol ham bo'lganan ketadi Are you an anarchist? shuningdek kasbi va turar joyi haqida boshqa savollar bo'lgan deydi sara Saidman. Up until the 1880s, saydman ming sakkiz yuz saksoninchi yillarga qadar haqiqatan shunday edi yetib kelsangiz fuqarolik uchun ariza topshirardingiz deydi u ammo yillar o'tishi bilan jarayon ham murakkablashib bordi bir ming to'qqiz yuz yigirma yilda turli guruhlar uchun kvotalar qo'shishgan 1965 yilda kvotalar bekor qilingan lekin talab qilinadigan hujjatlar ko'paygan bu haqiqatan zamonaviy migratsiya davrining boshlanishi edi bugun aqshga dunyoning turli burchaklaridan kelishmoqda ammo qonuniy immigrant bo'lish uchun bir necha bosqichlardan o'tasiz deydi Saidman. yigirmanchi asr oxirida kelgan muhojirlarning atigi ikki foizigina vataniga qaytarilgan nbc news telekanaliga ko'ra aqsh meksika chegarasi orqali kirishga urinayotgan muhojirlarning taxminan o'n to'rt foizi deportatsiya qilinmoqda jarayon bugun murakkab bo'lsada bu aqshga migrantlar oqimini to'xtatgani yo'q yevgeniy maslov shohruh hamro amerika ovozi uchun